Janub darvozasi bugun dunyoga ochilmoqda. Biz turgan Termiz xalqaro savdo markazi 36 gektar maydonni egallagan va bu yerda mehmonxona, zamonaviy tibbiyot majmuasi va logistika markazi bir nuqtada jam bo'lganki, bu mahalliy va xorijiy biznes vakillariga o'z tadbirkorligini rivojlantirishga yordam beradi. Yana bir narsani aytish kerak, bu yerda tashkil etilgan logistika markazida yiliga 900 ming tonna tovar aylanmasini amalga oshirish imkoniyati mavjud. Prezidentimizning 2020-yil 12-noyabrdagi Surxondaryo viloyati va Toshkent shahrida maxsus iqtisodiy va kichik sanoat zonalari faoliyatini yana rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmonida Termiz xalqaro savdo markazini barpo etish belgilangan edi. Davlatimiz rahbari 2021-yil iyun oyida Surxondaryo viloyatiga qilgan tashrifi chog'ida ushbu markazning bosh rejasi bilan tanishib, uning binolarini yengil konstruksiyalardan qurish, viloyat tadbirkorlarini bu yerda ishlashga va eksport faoliyatiga jalb qilish, chet ellik ishbilarmonlar uchun barcha qulayliklar yaratish yuzasidan aniq vazifalarni belgilab bergandi. Mana bugunga kelib ushbu xayrli tashabbus o'z samarasini namoyon etmoqda. Tadbirkorlar uchun zarur sharoit yaratish maqsadida barpo etilgan mazkur markaz mintaqamizda savdo aloqalarini kengaytirish va qo'shma loyihalarni amalga oshirishda muhim platforma hisoblanadi. Termiz xalqaro savdo markazining ochilish tadbirida O'zbekiston Respublikasi bosh vaziri Abdulla Aripov, Afg'oniston bosh vaziri vazifasini bajaruvchi Abdulg'ani Barodar, Ozarbayjon Respublikasi bosh vaziri o'rinbosari Shahin Mustafayev, Qirg'iz Respublikasi iqtisodiyot va savdo vaziri o'rinbosari Nazarbek Malayev, Qozog'iston Respublikasi savdo va integratsiya vaziri o'rinbosari Qayrat To'rebayev va boshqa rasmiy shaxslar ishtirok etdi. Tadbirda ta'kidlanganidek, keyingi yillarda davlatimiz rahbari tomonidan mintaqadagi barcha davlatlar bilan yaxshi qo'shnichilik munosabatlarini mustahkamlashga alohida e'tibor qaratilmoqda. Markazda Afg'oniston fuqarolariga savdo-sotiq qilishlari, ta'lim, tibbiyot hamda boshqa ijtimoiy xizmatlardan foydalanishlari uchun yaratilgan shart-sharoitlar ayni yo'nalishdagi ezgu tashabbuslarning amaldagi natijasidir. Tadbir avvalida ramziy tasma kesilib, markaz rasman ochilgani e'lon qilindi. Shundan so'ng Afg'oniston, Ozarbayjon, Qozog'iston, Qirg'iziston va boshqa mamlakat diplomatik korpus vakillari ushbu yirik savdo markazining ikkita savdo bloki va undagi savdo do'konlari va hududda tadbirkorlar uchun yaratilgan shart-sharoitlar, imtiyozlar bilan yaqindan tanishdi. Торгово-экономическое отношение между Кыргызстаном и Узбекистаном динамично развивается. O'zbekiston va Qirg'iziston o'rtasida savdo-iqtisodiy aloqalar tobora rivojlanmoqda. Yildan-yilga tovarlar aylanmasi ham o'syapti. Bugun biz katta voqeaning guvohi bo'ldik. Xalqaro savdo markazining ochilishida ishtirok etdik. O'ylaymanki, bu savdo majmuasining ochilishi nafaqat Afg'oniston, balki mintaqadagi boshqa davlatlar bilan ham mavjud aloqalarni har tomonlama mustahkamlaydi va kengaytiradi. Jumladan, Qirg'iz Respublikasi tadbirkorlar ham bu yerda savdo pavilyonlarini ochishni reja qilyapti. Buning natijasida kelgusida ikki davlat o'rtasida eksport hajmi oshishi maqsad qilingan. Mana shu markaz orqali Afg'oniston bilan ham savdo aloqalarini rivojlantiramiz. С другими странами, в том числе с Афганистаном. Aytish kerak, endilikda Termiz xalqaro savdo markazida ulgurji va chakana savdo do'konlari, ishlab chiqarish maydonchalari, quruq va muzlatkichli omborlar, logistika markazi zonalari, ko'p funksiyali tibbiyot klinikasi, mehmonxona va yotoqxona, restoran va ovqatlanish joylari, avtomobillarga xizmat ko'rsatish va yoqilg'i quyish shoxobchalari faoliyat ko'rsatadi. Az yakdan san'atkoroni viloyati Balx. Balx viloyatining Mozori Sharif shahridan savdo qilish maqsadida jamoamiz bilan keldik. Bu yer juda qulay joylashuvga ega ekanligiga guvoh bo'lyapmiz. Azaldan o'zbek va afg'on xalqlarining bozori bir bo'lgan. O'ylaymanki, bu joyning tashkil etilishi ikki mamlakat tadbirkorlari uchun juda manfaatli bo'ladi. Biz ham kelgusida shu joyda ishlab chiqarish loyihalarimizni yo'lga qo'ymoqchimiz. Termiz xalqaro savdo markazining ushbu hududda barpo etilishi biznes vakillari uchun juda qulay hisoblanadi. Chunki xalqaro savdo markazidan Afg'oniston davlatiga qadar masofa 500 metr, Tojikiston hududigacha esa 30 kilometrni tashkil etadi. Bunday hududiy yaqinlik Janubiy Osiyo davlatlari bilan savdo-iqtisodiy aloqalarni yanada mustahkamlaydi. Prezidentimiz tashabbuslari bilan tashkil etilgan Termiz xalqaro savdo markazini ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Bu Termiz xalqaro savdo markazi Afg'oniston bilan shunday bir yaqin masofada joylashgan. Bu markazga Afg'oniston fuqarolari 15 kunga vizasiz rejim bo'yicha kirib chiqishadi. Endi markazimiz nafaqat Afg'oniston, balki bir yog'imizda Tojikiston, Turkmaniston bilan ham juda chegaralar yaqin. Termiz xalqaro aeroporti 15 km. Endi mana bugun 500 ga yaqin Afg'oniston tadbirkorlari kelishdi. Barcha yaratilgan sharoitlarni ko'rishdi. Markazimiz hududida Afg'oniston fuqarolari uchun biznes maktab tashkil qilindi. Iqtisodiy tomondan ham bu yerda mana logistika
xizmatlar yo'lga qo'yilgan, qo'shimcha qiymat soliqlaridan ozod qilingan. Bu markaz bizda hozir O'zbekistonda birinchi marta ochilayotgan markaz bo'ladi. 30-40% afg'on fuqarolarini ishga olmoqchimiz. Unga juda katta qiziqish bildirishdi. Bu yerdagi logistika bo'yicha o'rtdagi tadbirkorlar ham kelib, hozir ular o'zini mahsulotini bizga eksport qilishi, do'konlardagi tovarlarni ko'rib, iloji bo'lsa bugun shartnoma imzolashgan, tayyor bo'lgan holatda kirib kelishdi. Umumiy qiymati 70 million dollar bo'lgan markazning birinchi qavatida savdo nuqtalari, ikkinchi qavatida esa yengil ishlab chiqarish korxonalari joylashtirilgan. Mana bugun juda bir quvonchli bir yaxshi kun. Ancha paytdan buyon afg'on xalqi ham uni kutdi, o'zbek xalqi ham kutdi. Bu yakka afg'on xalqi uchun emas, hamma davlatlardan kelib bertaga savdo sotiqlarini amalga oshiradigan tadbirkorlar uchun juda katta qulayliklar bor. O'zbekiston prezidentiga afg'on xalqiga shunaqa bir yaxshi sharoitlar yaratib berganlar uchun kattakon rahmat. Biz bu yerga savdo ishlarini ochamiz. Mana bizda hamkorlarimiz, do'stlarimiz ham bu yerga bor. Hamma qavm xishlar ham ko'p bu yerga. Inshaalloh savdolarimiz yaxshi bo'ladi. Umumiy maydoni 360 ming kvadrat metr bo'lgan markaz mintaqaviy savdoni rivojlantirish, mahalliy mahsulotlarni tashqi bozorlarga olib chiqish uchun qulay shart-sharoitlar yaratish orqali iqtisodiyotni rivojlantirishda muhim hisoblanadi.